Adela kelyaptilar. Заказ qiladi. Delivery ishiga o'xshab qolibsiz o'zingiz ham. Pulini kim beradi? Tezroq bering, ko'chada yomg'ir yog'yapti. O'zingiz ham доставщик larga o'xshaysiz lekin. Ha, Lola o'zi заказ qilgan. Uyda shuncha ovqat turibdi-da, pitsa olib kelganingiz qarang. Adela kelsalar olib beraman debsan-ku, menga aytib yubordi. Buguniki olib keldim man. Shu. Piyoda. Mani esimda yo'q. Sizlar esinglarda bormi? Сыр li pitsa, сыр, faqat сыр. Non botirib yeydigani. Bunisida nonmi? Bunisi noni, anavi qizil bilan garmdorga botirib yeydigani. Ha. Ha? Mana shu Zo'r o'tirib ekan. qolib, Aha, bo'ladi. Kerak. Mana shu Как раз choy tayyorlayotgandik biz. Chiroyli mana. Ha? Aha. Давайте. Salfetkalarni qo'yamiz. Aha. Qo'llarimizni yuvdik. Bular bolalar menga salom berishdi. Bismillohi rohmanir rohim deb man olib beraman. Bular ham bismillohi rohmanir rohim deydi. Hammasini aytib ketmasangiz. Videoda shunaqa salom demadi. Qo'lini yuvmadi. Bismillah demadi degan deyishmasin. Ha. Hammasini aytishadi vaqtida. Oh, savob. Menga ham solib qo'yaman. Olinglar. Olib, mana shunday qilamiz. Ha? O'tirib oldik. Keyin mana bu breadstiklar. Sosisam? Yo'q. Yo'q. Zo'r чеснок li sousi. Ha. Lola. Bizga ana qani mana nonlaridan qizim. Breadstiklar yaxshi Ha, yaxshi ko'radi. Mana bunisi Ikkita oldim. Garlic. Garlic, garmdorli, Чеснок li. чеснок li sariyog'i. Eng zo'r sous shu. Shu. Papa Johnslarni yaxshi ko'rishadi-yu Ha. Toshkentda. Ha. Bularda bor. Bularga- Zo'r Papa John's Toshkentda ham. Biz yeguvdik. Bismillahir rohmanir rohim. Qani? Gap yo'q. Mana suvlardan quyib bera qolay sizlarga. Ha. Zo'r. Чёткий suvlardan, ha? Ha, bu suv zo'r, shakari yo'q. Ha. Toshkent suvini sal фрукт i mazaligiga o'xshaydi. Ha. Oq rangi oq, lekin gazli suvda. Ha, gazli. Фрукт lar Mevani mazasi. mazasi bor, ha? Zo'r o'zi. Bera qoling, rahmat. Gap yo'q lekin. Yomg'irda как раз, ha? Yo'q, uydachi bir uch xilmi? Uyda uch xilmi ovqat bor, bilasizmi? Ko'chadan pitsani, Mayli, Adina kelsa olib berasan, olib beraman debsan-ku. pitsa Manga desa, qizim shunday yozib yubordi. Yo'lda shunday olib kelyapman. Pitsa keldi. Shunday tekis qilib yuboradi.